Qadrdonlar, bugun sizlar bilan 210 ming dollar narx bilan baholanayotgan mana shu 8 sotixli yer maydoniga ega bo'lgan bahaybat, sifat bilan baquvvat qilib qurilgan uchastkani birgalikda ko'rib chiqamiz va video davomida narxlari va planirovkalar bilan sizlarga ko'rsatib beraman. Okey, bu uyni bosib olmasangiz bo'lmaydi-ku, menimcha. Mahallada bitta bo'lib turibdi-ku bu uchastkamiz. Fasadini ko'ryapsizmi? 2 etajli, sifat bilan baquvvat qilib qurilgan, полностью pishgan g'ishdan bo'lgan tayyor patkulch komplekt uchastka, mebel texnika jihozlari uyda ko'rayotgan bo'lsangiz, hamma narsa qoldirib ketiladi. 8 sotixli yer maydoniga ega bo'lgan bo'lsa, uglowga joylashgan, o'rtada asosiy bino joylashgan bo'lsa, aylanasiga hovlisini ko'rishimiz mumkin. Orqada alohida basseyn uchun qazib qo'yishgan ekan. Xohlasangiz u yerga imorat qilaman desangiz ham bo'ladi. Hovli uchun bitta hojatxona va alohida kladovka xonani ham ko'rishimiz mumkin. Bu yoq hovlisini ko'ryapsizmi? Kattaligini. Bu yoqni qanaqadir kattaroq tapchani zona qilib qo'yaman deysizmi? O'zini podvallariga ham ega. Ana endi sizlar bilan ichkaridan ko'ramiz. Qani ketdi. Bismillah deb xonadon ichiga kiradigan bo'lsak, kirilish katta living room, hol bilan boshlangan oilaviy dam olish xonasini ko'rishimiz mumkin. Yumshoq mebellar bilan televizorlar qo'yib, yorvorishibdi. Shunchaki akalar, remontini qaranglar, sveji holatda, tayyor kelasiz. Uyimizning isitish tizimlari shu joyda joylashgan bo'lyapti. Uni yonginasida ayollarimiz uchun mo'ljallangan oshxonamizni ko'rishimiz mumkin. Ko'ryapsizmi? Полностью komplekt holatda mebel, texnika jihozlar bilan alohida oilaviy dam olish xonasini ko'rishimiz ham mumkin. Bu yoqda o'zini ko'chaga qaragan oynalari ham bor ekan. Yo'lak bo'ylab yurarkanmiz. O'ng tarafda ota-onalar uchun mo'ljallangan yotoqxona joylashgan bo'lyapti. Har bitta xona to'liq mebel jihozlar bilan tayyor holatda jihozlangan va birinchi etaj o'zida umumiy sanuzulni ko'radigan bo'lsak, buni yonginasida bolalar uchun mo'ljallangan detskiy xona ham joylashgan bo'lyapti. Ko'ryapsizlarmi remontini? Oka, bitta like bosib qo'ying, yoqqan bo'lsa, ana endi ikkinchi etajni ko'ramiz. Ana endi ikkinchi etajni ko'radigan bo'lsak, chiqarish ko'ryapsizmi? Mana bu panorama oynalarda qandillar bilan, did bilan remont qilingan uzun yo'lakni ko'rishimiz mumkin. Chap tarafda bu yorqin katta zal mehmonxona, stullar bilan buni yonginasida bolalar yotoqxonasi yoki ota-onalar yotoqxonasi sifatida foydalansanglar bo'ladi. Ko'rib turgan qaytarib o'taman, barcha mebel jihozinglar hammasi qoldirib ketilyapti va ikkinchi etaj o'zida umumiy sanuzul joylashgan bo'lsa, uni yonginasida va ikkinchi etajdagi eng oxirgi xonamiz bu ota-onalar yotoqxonasi. Xohlasangiz bu yoqni zal mehmonxona sifatida foydalansangiz bo'ladi. Okey, bu uyga kiyim-kechak bilan kelasiz, yashaysiz. Mana remontlarni ko'ryapsizmi? Yorvorishibdi. Gap bo'lishi mumkin emas. Qibray tumani Gilam baza sentrida joylashgan bo'lyapti. Umumiy 8 sotixli uchastkani egalari bilan savdolashib 210 ming dollarga tushirib qo'ydik narxini. Albatta yana savdolashsanglar bo'ladi. Pastda egalar nomeri aloqaga chiqarasizlar.